assalomu alaykum hurmatli youtube kanalimiz kuzatuvchilari kamina har doimgidek jahongir ahmadov yana sizlar bilan birgalikda va bugun ham yana ajoyib mavzuda suhbatlashamiz bu mavzuyimiz qarz ko'pchilik aytadi ya'ni mavzularni yana takrorlayapsizmi deb ha takrorlayapmiz nima uchun chunki izohlar qismida ayrim o'quvchilar yozishyapti mana bu ishni bunday qilish kerakmi qarz masalasida ma'lumot bering yana video chiqaring deb mana shuning uchun ham qaytadan yana tushuntirish uchun videolarni chiqaryapmiz aslida bizni oldingi video darslarimizni ichida ham batafsil ma'lumotlar berilgan faqatgina diqqat e'tibor bilan o'qisangiz ya'ni eshitsangiz ko'rsangiz ma'lumotlarni qabul qilishingiz mumkin bo'ladi demak bugungi darsimizni mavzusi ham qarz endi keling qarz masalasida to'xtalib o'tsak nima uchun insonda qarz ko'payadi nima uchun inson doimiy tarzda qarzlarga botib qoladi buni sabablari to'g'risida doktor valeriy sinelnikov ham o'zini kitobida o'zini o'sha dars tizimlarida de, aytib o'tgan deylik insonda qarz ko'payishini asosiy sabablardan biri o'rtadagi balansni buzilishi ya'ni me'yorning buzilib ketishi oqibatida qarz holatlari paydo bo'ladi xo'sh bu me'yor qanday buziladi birinchi navbatda insonda doimiy tarzda maqsadlar bor uy mashina telefon deylik yana boshqa boshqa maqsadlar mana shu maqsadlarga erishish uchun inson harakat qiladi pul yig'adi oldinga intiladi izlanadi intiladi lekin o'rtada balansni buzib qo'yadi ko'pchilik ya'ni o'sha maqsadga erishishi uchun ozgina vaqt kerak ammo lekin biroq ichkaridagi tezroq ega bo'lish istagi mana shu hissiyot insonni tinch qo'ymaydi natijada qarz oladi davlatdan deylik kredit oladi do'stidan qarz oladi kimdandir qarz oladi xullas boshlanadigan g'alvani g'alvalar ya'ni muammolar mana shu vaziyat bu eng katta xato ya'ni o'rtadagi me'yor buzilishi hisoblanadi ikkinchi xato masalan qarz oldi deylik mayli qilar ishni qilib qo'yishdi lekin diqqat e'tibor fokus konsentratsiya mana shu qarzlarga qaratilgan bo'ladi Ya'ni kim pulni kelishiga emas pul ketishiga deylik bu amaliyotni siz sinab ko'ring hayotingizda masalan deylik xursand e, bo'lgan paytingizda e'tiboringiz nimada bo'ladi xursandchilikda natijada yaxshi narsalarda bo'ladi va yanada ko'payadi bu jarayonlar sizda lekin e'tiboringiz yomon narsalarga qaratilsa nima bo'ladi hayotingizda o'sha şey yomon narsalar paydo bo'lishni boshlaydi ertalab e, avzoyingiz buzuq bo'lib kayfiyatingiz g'alati bo'lib yomon holatda uyg'onsangiz nima bo'ladi kun davomida rasvo bo'ladi kuningiz mana shunaqa jarayonlar keyingisi aytmoqchi bo'lganim insonlar qarzga haddan ziyod diqqat e'tiborini qaratishadi ya'ni a, pul kelishiga emas qarzni uzish rejasini tuzishga emas qarzga aynan va natijada qarzga diqqat e'tibor qaratilgandan keyin qarzlar yanada ko'payadi bizni fokus kuchimiz konsentratsiya diqqat e'tibor kuchimiz katta ahamiyatga ega maqsadlarga ega bo'lishda shunday ekan qarzingiz bo'ladigan bo'lsa diqqatni qarzga emas pul kelishiga qarating uchinchi e, xatolik faqat miyada o'sha qarzni ushlab turish qo'yib yubormasdan reja tuzish o'rniga qandaydir e, amaliy harakatlarni qilish o'rniga miyada ushlab turishadi natijada o'shani ushlab turgandan keyin ongimiz o'sha miyamizdagi negativ hissiyotlarga monand ravishda negativ fikrlarga monand hissiyotlarni uyg'otadi ya'ni arxivga tushadida o'sha arxivdagi eng yomon hissiyotlarni ko'taraveradi seni qo'lingdan kelmaydi sen uddalay olmaysan bo'ldi rasvo bo'lding tamomsan tamomsan mana shunaqa jarayonlar hayotingizda doimiy tarzda takrorlanaveradi undan ko'ra nima qilish kerak maqsad qo'yib olish kerak topayotgan daromadingizni ma'lum bir foizini o'sha qarzga yo'naltirish kerak ya'ni qarzni uzishga va qarzdan chiqib ketishni yana bir zo'r uslubi buni juda judayam ko'p marotaba ta'kidlaymiz juda yam ko'p marotaba aytib o'tamiz insonlarga lekin amaliyoti biroz kamroq odamlarimizda qarzdan chiqib ketishni eng zo'r yo'li doimiy ehson qilish aytishingiz mumkin meni daromadim o'zi arzimagan bo'lsa 700 ming so'm topsam oyiga yoki davlat ishida ishlayman 2 million so'm topaman qanday qilib ehson beraman 2 million topsangiz o'shani o'n 200 ming so'm ehson bersangiz bo'ladi Xo'p, 200 ming so'mni birdaniga bera olmaysiz. 10 ming so'mdan har kuni berib boring ehson 20 kun 10 ming so'mdan 20 kun berib borsangiz menimcha bu sizga og'irlik qilmaydi mana shu jarayonlarni doimiy tarzda takrorlab ihsonni ko'paytiradigan bo'lsangiz pul yo'llaringiz yana ochiladi Alloh sizga birni berganingiz uchun 10 ni beradi mana sizga yagona yechim. topayotgan daromadni ma'lum bir foizi o'sha qarzni uzishga yana ma'lum bir foizi esa bu ehsonga mana shu taktikada agar harakat qiladigan bo'lsangiz ishonavering nasib qilsa tez orada qarzlaringizdan qutulasiz chunki bizda o'qigan ko'plab o'quvchilarimizga biz tavsiya beramiz bu metodikani amaliyotda sinash uchun ham doimiy tarzda aytamiz amal qiling amal qiling amal qiling va ko'plab o'quvchilarimiz amal qilish asosida yaxshigina natijalarga ega bo'lishyapti siz ham mana shunday natijalarga ega bo'lishni xohlasangiz amaliyot qiling bugungi mavzuyimiz shu haqida edi keyingi darslarda ko'rishguncha xayr omad siz va bizni aslo tark etmasin salomat bo'ling